Assalomu alaykum, hurmatli obunachi chorva ishqbozlari, buqoshbozlari. Mana bugun 24-iyun haftaning dushanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Yahyo bek ukamizni. Assalomu alaykum, hammangizga. Oldiga keldik Yahyo bek, omonmisiz, tinchmisiz? Ukamizda bugun sotiladigan boqma buqalar bor ekan, shularni qo'ldan kelgancha narxini yoritib beramiz. Bitta sizlardan like kutib qolamiz, akalar, like tekin. Like bosib o'rasmaydi. Ukamizda soni nechta bugun? Soni aka bo'ldi 13 ta. 13 bosh. 13 bosh. Xudo xolasa yemga. Yaxshilardan keldi. Tashlasangiz. Tayyor yemga tayyor buqalar kelibdi. Tashlab olaverar bahmalar. Kurachi yo'q-a? Yo'q, yo'q, buzoq aka. Bizda kurachi yo'q. Yo'q. Yosh o'yliklari. Yoshiga yetmagan-da. 1 yosh atrofida. 1 yoshdan o'tgan. Hali kurash chiqarishga yetmagan buqalar. Xo'p, metringiz bor-a? Metr bor aka. Qani? O'lchab qo'yaylikchi. Lekin o'ta bo'yinuvchi buqalar ekanda. Mana qo'lingizdanchi. 1.6 15 ga olish mumkin aka. Necha puldan aytamiz endi? Nechta nechtasini narx aytasiz? Narx o'ta qulay bo'ladi. Qani, eshitayikchi, birinchi marta. Mana shu 3tasiga narx aytamiz ramizdan aka. Necha puldan? Mana shu olovacha. Ajratib ajratibmi? Surib-surib olingchi. 3tasi aka. Yo, buni qayerga suringchi? Joyingiz kichkina ekanda, mana yerda chuqur bor ekan. O'tayin desam chuqurga tushib ketaman. Mana 3tasiga. 3tasiga. Aytingchi qani? 10 milliondan o'tib beramiz ozginadan. Yetib boshlari juda zo'r ekan. 10 milliondan? Ha, ozginadan. Kami bor. Kami bor. Tamomimiz. Alohida olsachi. 200 ming avval topib o'tib bor aka. 200 mingdan tanlab olsa, mana osi deysa, kelishamiz. Telefon qilsang ish bitadi aka. Bo'ldi, zo'r. Ketdi qani? Mana shu 3tasiga narx aytaman aka, mollar ko'rsatib. O'lchab qo'yingchi. Bo'ylanishini o'lchab qo'ying. Qo'y, qaysi birini o'lchay aka? Bitta katta, bitta kichkinasini o'lchab ketavering. Kamerani ko'rsatasizmi? Bo'ldi, o'zim ko'rib qo'yibman. 1.10. 3tasiga Rahmatjon aka 93dan aytaman aka. 9 million 300dan. 300dan. Mana kichkinasi necha pul? 3tasiga. O'zigami? Aha. 9 million berishaveradi. Uylarga borib beraman dastlabki haqqi. 9 milliondan 9 million 300. Quyuq suyuq. Quyuq suyuq. Tepasi necha pul unda? Tepasi mashinasini o'zini olsin. 9.5 ga beraman aka. 9.5 mi? Ha. Bu galishdan emasmi? Galishdan. Galishdan ekan. Bo'ldi. 9. Qoyoqlarni ham ko'rsating. 9.5 dedi. Bir tonnani ko'taradi qoyoqlarda. Ha. Katta tonna qilaman degan akalar bo'lsa, aloqach qo'rasiz. Xo'p, bitta shvetimiz bor ekan. Sveti bor. Yaxshi ekan mana shu buqamiz mana. Qani? Quloq oq tumshug'idan aka. Bo'ldi. Nech puldan aytamiz shu shvetchalar? Mana 5tasiga bomba qilamiz aka. Qani? Mana shu yetakchi. Bular taxminiy yoshlari 1 yoshdan ozgina o'tgan yoki ozgina kam. 11 oylikdan kamroq, 1 yoshdan. 1 yoshi 2 oylikgacha bo'lgan. Shunaqa atrof. Buqalar nechi bo'lgan ekan bo'ladi? Olayapti o'rganini. 5tasini bir yerga olasin aka. 88dan. 8 million 800dan. Muxta arpani bonus o'zim borib uylarga belab berib kelaman aka. Ha, gapi. Endi bularda optimum aytyapsiz. Alohida narxi qancha tafovut bo'lsa aytib ketdim. 100 ming, 200 ming tafovuti bor. Aytilgan narxlarda. Mana o'sha deb yoqtirsin kelishamiz aka. Hech kim norozi qilmaymiz, xudo xolasa. 8 million 8dan. 8.5dan bo'lmaydi aytyapti. 8.5dan o'xshamay qoladi. Bo'ldi degan bo'ldi degan deb aytyapti shekilliga. Kelishtirib gapirlayapti aka, maqsad sotish. Bo'ldi, lekin narxlar juda qulay qilib aytyapti ukamiz. Chunki uncha-muncha joyda ham aytmaydi buni. Sifat yaxshi ekan mana bu qo'llar. Hammasi 8 million bir-biridan 8 yo'q aka. 200 ming 100 ming tafovuti bor ekanda. Telefon qilsang ish bitadi aka, kelishamiz. Bo'ldi. 2ta demaydi, yaxshisidan ham bor ekan. Alohida hali sandiq tagidan deydi. Shunaqasidan bor ekan. Bo'lsa gibridmi? Yo'q, ustalisidan aka. Semental. Orqa boshlig'ini ham ko'rsating. Molni. Bunaqasiga turmangchi. Bunaqasiga, molni yechingchi. Mana. Joyingiz bunaqasiga emas, bunaqasiga bo'lganda bemalol ko'rsatamiz ekan. Mana. Lekin yaxshi ekan ikkalasi ham. Buni rossiyski. Rossiyski. Bunisi toza rossiyski.
Черный пестр деп койсо экен бул ада. Черный пестр. Черный пестр экен. Ош. Яшы? Яшы экен мунун 8 ойлук. Яшы өзү бөлүнүп турат. 6 ойлук. Сементтен 6 ойлук. 6 ойлук тең салып катта жок. 6 ойлук. Эми эгеси 6 ойлук деп саткан болушу мүмкүн. Эки шакоочлардан 10 ойлук деп бериң. Алган адам аны окумасын. Doğrusu da mana aylıkqa barmagan er. Mana shoqi katta mol shoqi o'xshab qoldi. 6 oylikdan baland. Mana. Baqvatdan. Pullar. Sizga ham endi mehmonda aytgan narsasini aytib qo'yasiz, to'g'ri. Bo'yini o'lchab qo'yingchi. Bo'yi 1.20 bo'lish kerak mashinaga aka. 1.20. 20 filusan. 1.20 ga olsin. Unisi yetib yetmagan. Ammo akalabda narsani, qarz narsani aytib qo'ying. Juda issiq bo'lyapti havo. Mana shunaqa issiqlarda mollaringni ushlab, kamroq ushlab turishlarini tavsiya qilamiz, chunki yarim soat, 1 soat issiqda mol qolsa, darhol issiq bo'ladi. Keyin mollarda kana bo'ladi-yu, mana shunday ozgina birinchi kana bo'lib qolsa, shuni yulib tashlamanglar. Kanani yulsa, mol temperaturasi tezda ko'tarilib ketib yana kasal bo'lishi ehtimoli katta bo'ladi. Shuning uchun bozordan olasizmi? Yahyo Bekdan olasizmi? Qayerdan olsangiz ham shunaqa kanasi bo'lsa, imkon darajasida shuni kanalarni yulishga shoshilmanglar. Qirqib qo'ysalaring, 2 kundan keyin o'zi qurib qoladi. Shuni olib tashlasangiz bo'laveradi. Ayting pulini buni. Aka, bular puli 2-ga 25 million berishaveradi. Tushamizmi? Bo'lmadim, balandmi? Yo'q, molni holatiga qarab aytilyapti. Endi 25 arzida. Ko'p maqtavorda shunga ko'tarib yubordingizmi deyapanda. Molni arzida aka, xolasa. Mol zo'r u. Kichkina narsa emas, mana katta-katta bu qola. Xudo xolasa endi ko'taradigan holatda. Telefon qilasan aka, ishni bitiraman. Ko'ngildan chiqarib o'zingiz o'tib berasiz. O'tib beraman o'zimcha. Chiroyli qilib. Xo'sh, optimga ham narx bormi yo'qmi? Yo'q, optimga. O'zi optim. O'zim telefon qilasan aka, chiroyli qilib kelishtirib beraman, yo'lida bo'ladi. Bo'ldi, telefonda aytingchi. Telefon nomi 94485 4747. Telegram, WhatsApp. WhatsApp bor, telegram. Bu yerdagini ham qo'yib qo'yamiz. 24 soat aloqa chiqishaveradi, ha. Ayting nomeringiz. 94lik 703 1313. Endi yechish imkoniyati bo'lsa, har bittasini yechib, bittadan aylantirsak bo'ladi-yu, endi. Screenshot qilib aka, telefon Telegramdan tashlab berishsa, o'zim ko'rsatib chiroyli video qilib beraman. Tomonlagan konkret o'lchab. Kasal-basal? Yo'q, tushirgan. Bunday holati yo'q. Ichariga garantiya beraman. Lekin hozir yozda ham yashir bo'lyapti. Ko'ryapmiz, ayrim joylarga borganda mollar yashir bo'lganlar bo'lyapti. Shuning uchun olishdan oldin bitta video qildirib olishni so'rashlaringizni tavsiya qilaman, chunki bitta video qo'ysangiz hech anovi yo'q. Aytganini mana Yahyo bekamizmi, boshqa joydami? Birpasda kichkina dumaloqcha video qilib shunday o'zini aylantirib tashlab beradi, to'g'rimi? Bo'ylarini o'lchab, yeb ichishini, og'iri bo'lsa 30 soat, barini qilib beradi. Yuzga borganda xotirjam. Keyin o'zim muammo bo'lmaydi. Issiqlashga qarshi ko'rpalarni qilib jo'natib beraman aka, chiroyli. Gap yo'q. Bunaqa yigitlarga ham topamiz. Aytilgan raqamlarga aloqa chiqib bog'lanaverasiz. Manzil Namangan viloyati, Qo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida Yahyo bekamizdan. Lekin bu qola juda xil Uliz yarzi degan juda bozordan qimmat narx aytmadi. Olsangiz, yana o'tib bering degan narxlarda chiroyli qilib narx aytildi. Tavsiya qilib ketamiz. Yaxshi bo'lar ekan. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Yahyo bek ishlari rivojini bersin. Ukamiz o'zi dastavkada yuradi. Ha. Dastavkada yuradi o'zi. Mollarda qo'ylar tosh yuradi. Dastavka muammo emas. Hammaga omad.